sovuq kunlarda bosh kiyim kiyish qanchalik muhim sovuqda bosh kiyim kiymaslik bevosita meningitga ki sabab bo'lmaydi ammo boshqa kasalliklar masalan o'tkir respirator virusli infeksiya bronxit geymorit kabi kasalliklarning asorati sifatida bosh va orqa miya pardalari zararlanishi mumkin ba'zi odamlar sovuq haroratga ko'proq sezgir va bosh kiyim kiymaslik sovuqdan kelib chiqqan bosh og'rig'iga yoki migrenga olib kelishi mumkin tibbiyot nuqtai nazaridan siz bosh kiyimsiz yurishingiz mumkin bo'lgan eng past harorat minus besh gradus selsiy quruq shamolsiz ob havoda va agar qor yog'sa yomg'ir yog'sa yoki shamol essa harorat 0 dan yuqori bo'lsa ham siz bosh kiyim kiyishingiz kerak tibbiyot 103 rasmiy kanalimizga obuna bo'ling